Assalomu alaykum, rahmatulloh barakatu, kuningiz xayrli va barakatli o'tsin. Bizning legendarli mashinalarimizdan biri Mercedes-Benz. Mercedes-ni o'z ishlavandalar ko'pchilik biladi, faralar qismlaridan, yoldirish o'tkalaridan ancha farqlash bo'ladi. Shuning uchun ham alohida aytib o'tib ketamiz. S400 modeli gibrid versiyasi ekan. Xo'p, ushbu avtomobilimizda old faralar optik faralar hisoblanadi. Asosiy fara, undan tashqari esa yordamchi 3ta linzali faralar. Bu yog'i esa galogenlar, ya'ni yordam beruvchi pavorotlarda shunga o'xshashlarda yordam beradi. Pastki qismimizda aerodinamik hisoblanadi. Kolodkani sovutish uchun mo'ljallanadi, havo kiradi, orqa tarafdan chiqib ketishga mo'ljallangan hisoblanadi. Ushbu avtomobilimizda asosan ichki dizaynlari avval eshigi to'xtaylik, eshigi juda zo'r ekan, mana qaranglar. Yopildi shunisi ham o'zida. Shunchaki mo'jiza desangiz ham bo'laveradi bir narsalar.